temiryo'l poyezdlari atrof muhitga nisbatan kam zarar yetkazuvchi transport vositasidir. Ammo baribir juda ko'p miqdorda elektr ishlatishadi. Poyezdlarni quyosh energiyasida yuritsa bo'larmikin? Britaniyaning o'zi uchun bu ixtiro potensiali juda katta. Britaniyadan tashqarida esa bu imkoniyatlar aqlni shoshiradigan darajada. Mana bu poyezdlar bir qarashda oddiy yo'lovchi poyezdlarga o'xshaydi. Ammo stansiya yaqinida noodatiy bir jarayon ketmoqda. Shundoqqina temir yo'l yaqinida joylashgan quyosh batareyalaridan oz bo'lsa ham energiya olinmoqda. Bu yerda 120 ta quyosh batareyasi bor. Quyoshdan energiya olib, to'g'ridan-to'g'ri poyezdlarga yetkazib berilmoqda. Bu shuni anglatadiki, quyosh charaqlab turgan vaqtda temir yo'lning bu qismidan o'tuvchi har bir poyezd o'zi uchun kerakli energiyaning bir qismini ana shu batareyalardan oladi. Hozirda ko'plab temir yo'l shirkatlari dizelda yuruvchi poyezdlarni atrof muhit uchun zararsizroq bo'lgan elektrda yuruvchi poyezdlarga almashtirmoqdalar. Masalan, shamol energiyasiga toza quvvat manbai deb qarasak, atom energiyasi ham ro'yxatda, ammo ayni holda quyosh nuri ham arzon energiya manbaiga aylanib bormoqda. Quyosh energiyasi batareyalarini ehtiyoj bor bo'lgan yerlarga joylashtirish juda oson. Quyosh batareyalari nechta poyezdni quvvatlantirishi mumkin? Bu yerda biz yangi texnologiyalar samarali ishlashi mumkinligini isbotlamoqchimiz. Maqsadimiz lozim energiyaning 10%ini yetkazib berish. Ya'ni hozircha har 10 poyezddan birini quyosh energiyasida harakatlantirish. Britaniyadan ko'ra serquyoshroq bo'lgan mamlakatlardachi? Hindistonda 1000ga yaqin temir yo'l stansiyalari tomida quyosh batareyalari bor. Hindiston temir yo'llari 2030-yilga borib karbon gazlardan xoli bo'lishni rejalagan. Avstraliyada mutlaq quyosh energiyasida yuruvchi poyezd yo'nalishi bor. Poyezd tomida o'rnatilgan quyosh batareyalari va stansiyalardagi panellardan quvvat oladi. Ammo bu poyezd hozircha faqat qisqa yo'nalishda safar qiladi. Yaqin orada tomlarda quyosh batareyalari o'rnatilgan poyezdlarni hamma joyda ko'radigan bo'lamiz deb o'ylamayman. Ammo kelajakda stansiyalarda joylashtirilgan quyosh batareyalari yoki kengroq toza energiya tizimida ishlab chiqarilgan energiya bilan harakatlanadigan poyezdlar ko'payishiga ishonaman.